Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İslam cüdeyem gözeldi. Her bir nesenin, her bir işinin adabı, ahlakı bulgen edik, kaydası bulgen edik. İslam'da hem her bir işinin özü gelişi adabları var. Mesela üçün mescidki kiriş. Mescidki kiriyatken adam on ayak bulan kiredi. Mescidki kiriyatken adam Allahümme iftah li abwab rahmetik. Yani Allahümme menga rahmet eşiklerini açgin deb dua qiladi. Masjidda oturup ibadetlerini bajarib, zikirlerden holi bo'lgandan keyin, zikirlerden farig bo'lgandan keyin masjiddan chap oyog'i bilan chiqadi. Va yana duo qilib aytadiki, Allahümme inni as'aluka min fadlik. Yani Allahüm senden fazlingni so'rayman deb dua qiladi. Va har masjidga kirib chiqqanida o'ng oyoq bilan kirib, chap oyoq bilan chiqadi va mana shu yuqorida zikr qilingan duolarni o'qiydi. Chunki payg'ambarimiz alayhi assalom doim shunday qilardilar. Agar masjidga kirsalar o'ng oyoq bilan, chiqsalar chap oyoq bilan chiqar va kirib chiqqanda yuqorida aytilgan duolarni qilardilar. O'zi qisqagina duo. Musulmon inson, masjidga har kuni qatnaydigan inson bu duolarni qilib olsa, inshaalloh o'zining manfaatiga foydali bo'ladi. O'zining taroziga og'ir keladigan bu dunyo va u dunyoda o'ziga manfaat beradigan duo bo'ladi. Shunday ekan azizlar, islomda hamma narsani e'tibori olingan ekan, biz ham har bir amalni qilayotganimizda chin dildan ixlos bilan uning tartib qoidalariga amal qilib qiladigan bo'lsak, uning ajri ham shunchalik ziyoda bo'ladi. Alloh taolo bizlarni barcha ishlarni qilishda o'z qoidalariga rioya qiladigan bandalardan qilsin, yuzlarimizni yorug' qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.